Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Sizlar bilan Azizbek Olimjonov. Bugungi videomizda Umra safari haqida gaplashamiz. Xudo xolasa, necha kun bo'ladi, qayerlarda bo'ladi. Keyin standart plus paketimiz bor, komfort paketimiz bor. Shular haqida batafsil to'liq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Umra safarimiz xudo xolasa 14 kunlik bo'ladi. 3 kun Madinada, 11 kun Makka da bo'ladi, xudo xolasa. Madinada 2 mahal o'zbek milliy taomlari beriladi, Makkada 3 mahal o'zbek milliy taomlari beriladi. Bu standart plus paketimizda. Komfort paketimizda Madinada 3 mahal o'zbek milliy taomlari, Makkada 3 mahal o'zbek milliy taomlari beriladi, xudo xolasa. Farq shunda. Madinada jicha farq qiladi. Gostinitsa orali masofalari Madinada 200-300 metr atrofida bo'ladi, xudo xolasa. Makkada 1,5 kilometr atrofida bo'ladi. Standart plus paketimizda. Komfort paketimizda 100 metrdan 200 metr atrofida bo'ladi, jicha yaqinroq bo'ladi. Madinada ham, Makkada ham o'sha 1,5 kilometrgacha bo'ladi. 1,5 dan 2 gacha emas, 1 kilometr bilan 1,5 kilometr atrofida bo'ladi, xudo xolasa. Gostinitsalarimiz 4 yulduzli, yaxshi sharoitlar bo'ladi. Yosh katta onaxonlarimiz bo'lishadigan bo'lsa, oyoqlari og'riydigan bo'lsa, aravacha masalasi bemalol battan Farg'onadan olib ketsa ham bo'ladi. Xohlasa attan 14 kunga beriladi. Hech qanaqa ortiqcha to'lov yo'q. Bemalol olib borib ziyorat ibodatlar qilib kelsalar bo'ladi. Xo'p, xudo xolasa o'sha komfort paketimiz 27-yanvar kuni bo'ladigan bo'lyapti. Farg'ona adashmasam Jidda uchiladi. Ekranda nomerlar aloqa qilsalar yana ham to'liqroq ma'lumot berishadi. Mabodo agar misol Farg'ona Madina bo'lib qolsa ham to'liq ma'lumot berishadi. Joylarni bron qilib berishadi, xudo xolasa. Firmamiz tomonidan bitta to'lov evaziga beriladigan bepul sovg'alarimiz bor. Bular har bitta ziyoratchimizga bejik beriladi. Keyin mana shunday kamzilcha bilan so'mkasi beriladi. Bular o'sha bitta to'lov evaziga bepulga beriladigan narsalarimiz. Bundan tashqari har bitta ziyoratchimizga standart plus paketdan borsalaring ham, komfort paketdan borsalaring ham har birlaringga xudo xolasa qaytayotganlaringda 5 litr zamzam suvi har bir ziyoratchimizga beriladi, xudo xolasa. Xo'p, endi mutaxassislik boshlarimiz 14 kun mobaynida birgalikda sizlar bilan ziyorat, sayohat, ibodatlar barchasini qilishadi. Birinchi bo'lib payg'ambarimiz ravzalaridan ziyorat boshlanadi, xudo xolasa. Payg'ambarimiz ravzalari ziyorat qilinadi. Xurmo bog'i, Muzdalifa, Hiro g'ori, Qubo masjidi, Arafat tog'i, Qizil dengiz va Toyif shaharlariga xudo xolasa ziyorat, sayohat, ibodatlarimiz bor. Toyif shahriga chiqib kelganlaringdan keyin ikkinchi marta umra amalini qilib olsalaring bo'ladi, xudo xolasa. Bitta to'lov evaziga 2 marta umra amalini qilib olsalaring bo'ladi. Ortiqcha xudo xolasa to'lov olinmaydi hech qanaqa. Ziyorat, sayohatlar birgalikda o'sha 50 boshlarimiz tushuntirib, ko'rsatib, o'rgatib bilmaganlarini o'rgatishadi o'zlari. Narx-navosiga keladigan bo'lsak, hop, komfort paketimiz 27-yanvar kuni Farg'ona Jidda yo'nalishi bo'yicha xudo xolasa $1050 belgilandi. Centrum Holidays bilan birgalikda uchib, birga ziyoratlar qilib kelsalar bo'ladi. Standart plus paketimiz $1030 dan 10-yanvardan 20-yanvargacha Farg'onadan bor reyslarimiz. Bir hafta 2 marta Farg'ona Madina, Farg'ona Jidda yo'nalishi bo'yicha reyslarimiz bor. Bir hafta 1 marta Namangandan reysimiz bor. Namangan Jidda yo'nalishi bo'yicha. Toshkentdan kunora Toshkent Madina, Toshkent Jidda yo'nalishi bo'yicha reyslarimiz bor. Bemalol aloqa qilib ko'rasizlar. Qaysi biri ma'qul bo'lsa sizlarga joylarni bron qilib beramiz. Komfort paketimiz faqat Farg'onadan bo'ladi. 27-yanvar kuni xudo xolasa Farg'onadan uchib ketasizlar. Xudo xolasa mutaxassis 50 boshimiz birga uchib sizlar bilan ziyorat ibodatlar birgalikda qilib keladilar, xudo xolasa. Xo'p, litsenziyamiz N0014. Bemalol kelib ko'rib, rasmiy kassamiz bor, rasmiy ofisimiz bor, kelib ko'rib tanishsalaringdan bo'ladi. Xohlasangiz MyGov'dan tekshirib olsalaringdan bo'ladi. Farg'ona viloyat Marg'ilon shahar stansiyada rasmiy ofis bor, kelib ko'rib tanishsalaring bo'ladi. Agar sizlar to'lovga keladigan bo'lsak, Telegramdan aloqa qilsalaring, bank shot raqamini tashab berishadi operatorlarimiz. Qizil pasportlarni tashab berasizlar, eng yaqin bankka borib to'lov qilib berasizlar. To'lov chekini tashab bersalaring, joylarni bron qilib berishadi. Agar Marg'ilon, Farg'ona yaqinroq joyda yashaydigan aka-ukalarimiz bo'lishadigan bo'lsa, Farg'ona viloyat Marg'ilon shahar stansiyada rasmiy ofis bor, kelib ko'rib tanishib, rasmiy kassaga o'zbek so'mida to'lov qilib, bemalol joylarni bron qilsalaring bo'ladi. Menimcha to'liq ma'lumot berdim deb o'ylayman. Mabodo kamik-ko'z bo'lsa uzr so'raymiz. Kommentar fikrlaringizni yozib ketinglar, like bosib, qarindosh urug'larga tanish bilishlarga obuna bo'lib qo'yinglar. Bizning kanalimizga obuna bo'lsalaring, bundan ham xudo xolasa chegirmali, yaxshi narxlarda, sizlarga foydali narxlarda videolar chiqarishda davom etamiz. Sog' bo'linglar.